Assalomu alaykum hammaga, qadrdonlar, obunachilarimiz, kanalimiz mehmonlari. Sizlar bilan yangi videoroligimda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman azizlar. Bundan oldingi videorolikda va'da qilganimdek, uy sharoitida qilsa bo'ladigan biznes, qush boqish biznes haqida sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman azizlar. Bu qushxona o'zimniki, o'zim boqaman bu qushlarni. Kimdir xatdan olyapsan, adresini so'rash mumkin, shuning uchun aytib o'tyapman. Bu xonani o'zim qurdirganman 4-5 yil oldin. Demak, qafaslarni mana o'zim qurganman, yashaganman o'zim. Yil yasadim, yildan keyin kuzda yasadim, o'tgan yil ekan, o'tgan yil yasadim. Aslida endi buni to'liqroq ma'lumot beradigan bo'lsam, bu qush boqish biznesini biznes darajasiga yetishini sabablarini sizlarga aytib o'tsam, aslida buni hozir shu kunda yaxshi pul bo'lib qoldi. Misol uchun bu nerazdushnik, sariq nerazdushnik deydi buni. Buni har birta chiqargan bolasini 100 ming so'mdan oladi. O'zi 400-450 ming so'mlik qush. Buni har birta chiqargan bolasini 100 ming so'mdan sotasiz. O'rtacha misol uchun 2-3 ta bola ochadi, bir ochganda. Bitta yozda sezonida 2 marta bola olish mumkin bundan. Kamida minimum 2 marta bola olish mumkin. Demakki bundan foyda qilsa bo'ladi. Ya'ni qish sharoitida misol uchun qishda ham mana shu yerda boqdim, ichiga bitta pilta yoqdim. Endi gaz yoqsa ham bo'ladi. Gaz yoqqan sharoit bo'lmadi. Keyingi yil yomon xohlasa gaz yoqish rejamizda bor. To'xtaroq qilib, tomonlariga ham joy qilib, qafas qilib boqish rejamizda bor. Xo'p, biznes darajasiga yetilgan, tugatib bergan bo'lsam, aslida buni keyin o'sha chiqargan bolasini siz uni sarson bo'lib ko'tarib yurmaysiz. Telegram gruppalar bor, o'sha yerda qush oladigan odamlar bor. Ular bilan bog'lanib bergan bo'lib, telefon qilib shunaqa menda shuncha qush bor, olasanmi? Bu tayyor bo'lganini. Demoqchimanki, xaridorgir narsa bu narsa to'xtab qolgan narsalar. To'xtab qolgan sortlari ham bor, misol uchun manda hozir Amadina deganidan yo'q, Amadina qushi bor. Ular ko'payib ketdi o'zimizda, shuning uchun chetga chetdan bo'lgan talabni osongina qondirib beryapti ular u qushda. Shuning uchun endi hozir shu kunda karantin, lekin baribir shuni qimmat qushlar oldi sotishi bo'lyapti. Odamlar o'zi uyda boqqani o'shaqa yani olingan sotilyapti. Xo'p, yana nimani aytishim mumkin aslida? Bu qushlarni yeb ichishlari haqida aytadigan bo'lsam, ha, yana bir gap asosiy gap esimdan chiqib qoldi aslida. Bu biznes qilgani odamlar ancha qiziqish bo'lishi kerak. Qiziqish, katta qiziqish bo'lmasa buni qilish qiyin. Misol uchun mol boqayotgan odam molga 2 mahal, 3 mahal yerini beradi. Hali mol o'zi katta bo'laveradi, u molda o'z nomi o'zi degan. Shuning uchun u katta bo'laveradi. Bu narsa biz bunga ko'proq mehr kerak bo'ladi. Misol uchun ertadan shu don suvini yangiladi. Tuxum qo'yib bola ochayotgan tuxum qo'yishidan oldin bunga o'zini misol uchun o'sha bug'doyni undirib beriladi. O'ziga yarasha qarovlarini qilsangiz bu sizga yaxshi effekt beradi, yaxshi bolalaydi, tezroq bolalaydi. Misol uchun bo'lmasam tuxum qo'yib ochmay qo'yishi mumkin, yo bo'lmasam genizga kirib chiqib umri o'tib ketishi mumkin. Siz shuni oldini olish maqsadida siz uni qarovini yaxshi qilsangiz sizga u bola beradi. Bola berdi degani bu trader degani aslida. Shuning uchun aytayotganimki, mehr bo'lmasa, qiziqish bo'lmasa odam bu narsani qilmaydi. O'lib bo'lmasligi uchun don suvini berib yurish mumkin. Atay katta qiziqish bo'lmasa unga tuxum pishirib beradi, unga bug'doyni undirib berib, makka pishirib berib, shunga o'xshagan so'zini qirg'ichdan o'tkazib berib, qiziqish bo'lmasa bu narsalar hech kim qilmaydi. Qiziqishni orqasidan qilinadi bu narsa. O'zimizniki ham endi maniki ham to'g'risi bolaligimdan boqaman bu narsani. Avvalo qiziqish, qolaversa qo'shimcha daromad. Uy qo'lini bir chekkasiga misol kimdadir yashan, hech kim yashamayotgan uy bo'lishi mumkin. Misol kvartirada yashayotganlarda hali bir balkonini bir burchagi bo'sh bo'lishi mumkin. Shunga misol uchun 5-10 juft kupe aylansa 2 oy, 2 yarim oyda hammasi bolalaganda olib chiqib sotib kamchilikka ishlatish mumkin aslida bu narsani. O'sha yana aytyapman, o'sha qiziqishi bor odamga yana tavsiya qilyapman.
kim duraydı mümkün, kuştan da fayda kısa bo'ladi. Bo'ladi, fayda qilib ki, misol uchun ben bu sohada ilg'or odamlar ko'rganman, misol uchun uyini yarimini kuş qo'yorgan, misol uchun ikki etajli uy solib turib, polni kuş boqayotgan odamlar ko'rganman. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, men shuna joylardan ham baholasam, video rolik qilaman. Misol uchun avvalo o'zim qushlarim, o'zimda endi 3-4 kuş baholas, juda xili ko'p emas bu qushlarni. Misol uchun bu qushlarni agar kommentariyada yozib qoldirsanglar, agar sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa bu narsa, nerazdushning qushi. Qatdan kelgan bu, bu nima edi, nima yeb kun ko'radi, qani xullas umuman turmush tarzlari haqida masalaga batafsil ma'lumot berib o'taman. Bularda turmush tarzlari nihoyatda qiziq narsa, aytib bersam misol uchun ertakka o'xshaydi. Misol uchun nima deydi? Rostakan erkakning hayotida misol uchun bularda ham o'sha oilada ayol o'zining ishini qiladi, o'zining vazifalari bor, misol uchun odamni hayot belgisi, men aytib bersam nihoyatda qiziq narsa, agar ishonganlar albatta. Shunaqa aslida endi men hozir bir qator ko'rsatib o'taman bu qushlarimni. Rosa gapirdim. Ko'p gapirib yubordim. Uzrimni o'zim buni video ro'yi tayyorlamasdim. Endi bu motivatsion video bo'lgani uchun shuna gapirishga to'g'ri keldi. Aslida to'g'ri tushunasizlar, endi bu bola ham ko'p gapiradigan bo'ldi deb o'ylamaysizlar aslida. Endi bu video ro'yini qilishdan maqsad nima? Maqsad shuki, kimdir misol uchun o'sha ozroq foydalansin shu narsadan, misol ma'lumotlari kerak bo'ladigan bo'lsa, menga aloqaga chiqsanglar, men любой ma'lumotini beraman. O'zim berolmasam, beradigan joylarini topib beraman. Misol uchun Telegramda qancha kanallar bor, misol uchun qishloq sirlari, shular haqida kanallar serob. Prosta mana video roligim sizga bitta motivatsiya bo'lib qoladi. Shundan oilaviy byudjetingizga ozroq daromad kelsa, men o'zim juda ham xursand bo'laman. Xullas, sizlar men bir qator bu ishlarimni ko'rsatib o'tkazaman. Ko'rsatib qaysinisi qana turganmansu. Keyingi men o'sha o'zim aytganimdek, har bir qushimni alohida video rolik tayyorlab, sizlar tanishtirib o'tishga harakat qilaman, va'da beraman sizlar. Xo'p, qanunda ketdingizlar. Ana bu nerazlushnik qushi, o'sha aytib o'tganimdek, mana sariq nerazlushki. Hozirgi kunda narxi 400 mingdan 450 minggacha. Keyingi nimasida karellalarim bor, bular hozir tuxum qo'yishgan, bolalashyapti, xudo xolasa. Bolalar chiqsa bularni ham video roliklarini qo'yib boraman, xudo xolasa kuzatib borasizlar. Xo'p, bunisi karellani Pokiston degan, endi har xil sortlari bor, hamma narsaning o'zini sorti bo'ladi, misol mashinalarda pozitsiya bo'ladi, bularda o'zini turkumlari bo'ladi, bularni ham. Bunisi Pokiston degani, xo'p, mana bunisi sariq o'zimizni eski karella, chuchusti deydi, chuchusti hakka. Shunaqa. Xo'p, keyingisi mana o'sha o'zimizni eng arzon, eng hamyonbop Valnisti papugay deydi buni. Bundan ham 3 jup bor. 4 ta genizda o'ylayman, lekin 3 jup qush bor. Mana bu yerda ham o'sha hali sariq nerazushkadan bor. Bular aslida buni genizda o'da yotishadi. Mana yashash o'sha o'zlarini vatanlarida yashash turmush tarzlari shunday bo'lgan bo'ladi. Xo'p, mana bularni aytib o'tadigan bo'lsam, sizlar mana u tolda shoxlarini, majnun tolda shoxlarini kesib tashlab qo'yasiz, mana kotta-kotta nimalari ham bor. Bularni po'stlarini shilib, bular ginizdolariga toshib, uning ustiga tuxum qo'yishadi sizlar. Xo'p, buni aytib o'tdim narxini. Xo'p, mana bu pevchi qushi. Pevchi deydi buni otini. Tarjima qilinganda sayroq papugay bo'ladi. Sayroqi papugay. Buni narxi 400 mingdan yonaveradi deb qo'yish bu. Pevchilari ham har xil o'zlari turlariga bo'linadi. Prostoy pevchi, svetnoy pevchi, lutina deydi. Har xil turkumlari bor bular. Keyingi video roliklarda batafsil tushuntirib o'tishga harakat qilaman sizlar. Mana bunisi prostoyi. Bu prostoy pevchi deydi buni. Bunisi arzon, misol uchun buni juti 100 150 ming, 180 ming yonaveradi. Xo'p, keyingisi mana zelyoniy nerazlushka deydi, haligi ko'rsatganimiz. Mana misol bular rangiga qaraman baholanadi. Bunisi 150 ming jupi mana zelyoniysi.
Teva de sarıda ya tutkendimde şu 400.000 450.000. Bunun ise 200.000 geçe. Hop bana bundan ki hangisi Fisher deydi bunu. Nerazluşke Fisher. Bunun ise Zalatiski'si. Nariyonu da var. Yaşa da var bunu. Bu yaşa da. Narxlari da farqi yo'q ularda. O'sha Fisher deganlarim bular hozirgi O'zbekistondagi narxi 250 ming deyona beradi. Mana bular ham inga harakat qilishyapti. Shohlar tashab kelganmi buni? Biz dollar. Endi taylarida iplos ekanligini esin. Endi qush shuna joyda yashaydi. To'g'ri, endi buni tozalab turgani oshiqcha bezovtagarchilik hisoblanadi. Shuna joyda yashaydi bular. Vaqti vaqti bilan tozalanib turiladi. Xo'p, mana bu ham o'sha Zelyonni nerazlushga deydi buni. Do'stlar, bugungi video roligimiz hammasi shulardan iborat edi. Hozirroq vaqtlayni oldim. Ketgan vaqtlanga rozi bo'lasizlar. Kimgadir agar foydali bo'layotgan bo'lsa, ham bundan juda ham xursandman. Kanalda mehmonlar, kanalga obuna bo'lib, like bosib bizni qo'llab-quvvatlab, bundan ham qiziq, bundan ham foydaliroq video roliklarni kutib qolasizlar degan umiddaman do'stlar. Görüşünce hayır.